Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bab-ı uqubati uquqil valideyn. Ata onaga oq bo'lishni oqibat haqidagi bob. Abu Bakr radıyallahu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivoyat qilib dediler. Bog'iylik ve qarindoshlik aloqalarini uzishdan ko'ra azobi tez yetadigan, şu bilan birga oxiratga ham saqlab qo'yiladigan gunoh yo'q dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu hadisda bog'iylik va qarindosh urug'lardan aloqasini uzishlik bu dunyoda ham oxiratda ham shu ishni qilgan kishiga zarar bo'lishligini bayon qilmoqdalar. Bog'iylik degani bu zulm va zinokorlarni ham bog'iylar dedilar. Zulm nima? Zulm bu haddan oshlikdir. İstilohdagi ma'nolariga qaraydigan bo'lsak, vaz'u shay'i fi g'ayri mawdihi al-muxtass bihi, ya'ni uni o'ziga xoslangan o'rindan boshqa joyga qo'yishlik degan ma'nolarni bildiradi. Bu o'sha kamaytirish bo'lsin, yoki ko'paytirish bo'lsin, yoki o'zini vaqtidan o'tkazib yuborishlik bo'lsin, o'zini vaqtida ado qilmaslik bo'lsin va mana shu boshqa joyga shularni qo'yishlik, qo'yilish lozim bo'lgan narsani boshqa joyga qo'yishlik bu zulm deyiladi. Demak, kimda-kim zulm qiladigan bo'lsa, qarindosh urug'lardan aloqani uzadigan bo'lsa, u kishi bu dunyoda ham, oxiratda ham buni azobiga giriftor bo'lar ekan. Alloh taolo barchalarimizni mana shunday yomon sifatlarga ega bo'lishdan o'zi saqlasin va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.